Mana futbolka. Tezroq bo'linglar, tanaffus tugadi hozir 5 minutga. Hozir. Tezroq bo'linglar, biz ham kiyinishimiz kerak. Kerak. Ey, men qolib ketdim, to'xtanglar ey. Bo'yma-bo'y saflan. Sani formang qani? Ustoz, man kasal edim. Kasal bo'lsang chiq o'tir. Sani krossovkang qani? Uyda qolib ketdi ustoz. Nimaga o'zing qolmading uyda deydi hozir. O'zing nimaga uyda qolmading? Nimaga shiming qolib ketmadi uyda? Gaplashma! Agar tuflingni izi qolsa, o'zing tozalaysan. Xo'p, ustoz. Hamma o'ngga 5 kruг yuguramiz. Шагом марш! Safdan chiqma! In questo caso dire proprio che non è una tragedia, non è. Nag'ma qilma, yugur! Xo'p. Yon tomonga, ha, qizlar. Tizzaga urib, tizzaga urib, ha, ha. Endi badan tarbiya mashqlarini o'tamiz. Ustoz, qizi bo'ldik-ku, futbol o'ynaylik endi. Ko'p gapirma, kel bu yoqqa. Mashqlarni o'rgat bolalarga. Yelkalarni 4 marta oldinga, 4 marta orqaga aylantiramiz. Ey! Boshdan boshla birinchi. Boshdan 4 marta oldinga, 4 marta orqaga aylantiramiz, shunday qilib. Endi o'ng qo'l tepaga, chap qo'l pastga, ana bunday qilamiz, ketdik. Endi beldan 4 marta chapga, 4 marta o'ngga aylantiramiz. Qaychisimon qolib ketdi. Jumayeva, shu bitta qizni bering, komissiya kelibdi ekan. Shu oynalarni artib chiqsin. Ana, tursam bor. Ke qizim, o'zi ikkita trezacha. Koptok qani? Endi sanlarga koptok kerak. Yes. Qani? Hammang 1-2 ga sana. 1 2 1 2 1 2 1. Bugungi darsimiz futbolni tarixini o'rganish. Fut degani oyoq. Bol degani koptok. Ustoz, qo'lingizda to'p bilan futbol o'ynaylik. O, bu yangi koptok. Komissiya kelsa so'raydi. Futbolni vatani Angliya. Bo'pti. Mana, olinglar. Ozgina o'ynaylik. Koptok top kel bu yoqqa. Tanaffus bo'ldi, bor darsingga yo'qol hammang. Ozgina o'ynaylik, tashla. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Nimaga shiming qolib ketmadi uyda? Lekin alamini oldi, alamini oldi lekin. 1 2 3 1 2 deyman böyle. Qanchalik? Qanchalik? 1 1 2. Birdek shunaqa qiyinmi? 1 2 1 1 2 2 deysan. Qanchalik? 1 2 1. Jo'jinki, jo'jinki. Kulma. Yo, ana bu kulyapti. Astag'firullah, astag'firullah. Nima kulyapsan? Nima kulyapsan?